Mana bizlar bugun bolajonlar bilan birgalikda dam olish kunlar barak qildik, a qizim? Ha? Kim bukdi? Men. O'zi bukkan, o'zi yeyapti. Ana polvoncham. Issiqmikan? Ha. Sizlar ham keyza barakka. Mana yana bor. Keyingizlar. Yo'q. Ke. Sen ham ayt, keyingizlar de qizim. Tezlar. Keyingizlar tez tez. Issiqqida barak yeymiz. Mana, bug'i chiqib turibdi, hozirgina pishdi. Ha, bobo? Kesinmi? Kim kesin? Baba. Bobo kesinmi? Dada kesinmi? Dadam de. Dada. Kiyadi. Ne? Ovqat pish.